Odamlarimizni mana shu orzu niyatlarini, odamlarimizni muammolarini agar joyiga biz qo'ymas ekanmiz, odamlarni ishontirish qiyin bo'ladi. Shuning uchun mana shu birinchi kundan boshlab mana shu "Obod qishloq, obod mahalla" dasturiga ko'p tayyorgarlik qildik. Albatta, bunga juda katta xarajat kerak, albatta, bunga katta katta tayyorgarlik kerak, infratuzilma kerak. Mana shu bir yilni ichida "Obod qishloq" dasturiga 4,5 trillion, "Obod mahalla" dasturi bo'yicha 41 ta shaharlarimizga 3 trillion so'm topishimiz, bu albatta juda og'ir masala. Lekin bilasizlarmi, agar shu masalalarga chuqur, puxta o'rganib, pullarni topib, odamlarni dunyoqarashini bitta narsa bilan o'zgartiramiz, aniq natijalar bilan. Qarsak ikki qo'ldan chiqadi. Odamlarimiz ham mana shu o'zgarishlarga munosib bo'lib yashashga harakat qilish kerak. Ana shunda biz natijaga erishamiz. Davlatlarimiz o'rtasidagi iqtisodiy aloqalarni yangi bosqichga ko'tarish maqsadida yurtimizga tashrif buyurgan siz azizlarni chin qalbimdan qutlayman. Valiahd janoblari siz prezident janoblariga iliq salomlarini yo'llashimni buyurganlar. Ular O'zbekistondagi barcha o'zgarishlarni bevosita kuzatmoqdalar. Markaziy Osiyoda uyg'onish, yangilanishga guvoh bo'lmoqdamiz. Tarixan Buyuk Ipak yo'li chorrahasi, savdo sotiq va ilm fan markazi bo'lgan O'zbekiston jozibador zaminga aylanib bormoqda. Ishonchim komil, ilg'or arxitektura va milliy me'morchilik an'analari bilan uyg'unlashgan holda barpo etilayotgan ushbu zamonaviy aeroport yangi Toshkent shahrining ajralmas qismiga aylanadi. Ushbu islohotlarimizning pirovard natijasida O'zbekistonni sharq va g'arb, janub va shimolni bog'lovchi yirik aviatsiya xabiga aylantirishni maqsad qilganmiz. Siz amalga oshirayotgan islohotlar tufayli O'zbekiston investitsiya uchun jozibador mamlakatga aylandi. Men dunyoning 24 ta davlat rahbarlari bilan muloqotda bo'lganman, lekin o'z xalqini sizdek sevadigan davlat rahbarini ko'rganim yo'q. Shuning uchun ham xalqingiz va yurtingiz sizni sevmoqda. Men sizdan juda ko'p narsalarni o'rgandim. Siz mening ustozimsiz. Iqtisodiyotimizni barcha sohalarini jadal rivojlantirishimiz natijasida yalpi ichki mahsulot ikki karra ko'payib, bu yil 135 milliard dollarga yetadi.